Chevrolet ONIX Cobalt o'rnini bosa oladimi? Navbatdagi byudjet avtomobil haqida ushbu videomizda batafsil ma'lumot bilan tanishishingiz mumkin. Azizlar, ushbu videomizga like bosishni, kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning O'z avtosanoatga avtomobillarni yangilash, unifikatsiya qilish orqali yangi arzon avtomashinalar ishlab chiqarish haqidagi topshirig'idan so'ng GM Uzbekistan, Chevrolet ONIX, Chevrolet Tracker va yana bitta yangi byudjet avtomobillari ishlab chiqarilishi rejalashtirilayotganini aytgan edi. 2020-yil boshida O'z avtosanoat Chevrolet ONIX endi bozorini o'zgartirib yuboradi degan edi. O'z avtosanoatning savdoni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Shuhrat Mirsamukovning aytishicha, bizning asosiy tashqi bozorimiz Rossiya bo'lib, bizning avtomashinalar segmentida eng asosiy raqobatchilarimiz Lada va Koreya avtomashinalari. Nima uchun ular Rossiya bozorida yetakchilik qilishmoqda? Ular o'zlarining mashinalariga qo'shimcha opsiyalar, multimedia tizimi, cruise control, limit control va boshqa tizimlarni o'rnatishmoqda. Chevrolet ONIX bilan MDH bozorida yaxshi natijalarga erishish mumkin. Mayling 3 media sistema o'rnatilib, 3 dyumli ekran o'rnatiladi. Ushbu tizim orqali iqlim kontrol, orqa kamera, dvigatelni ishga tushirish, knopkasi, yorug'lik lampasi, datchigi va Wi-Fi va boshqalarni boshqarish mumkin. 2019-yilda Xitoyda Chevrolet ONIX taqdim etildi. Ushbu avtomashina 2016-yilgi Chevrolet Cavalier modelining yangilangan varianti hisoblanadi. 2019-yilda O'z Avtomotors 2022-yilga kelib Spark, Nexia va Cobalt va Gentra avtomobillarini ishlab chiqarishni to'xtatib, o'rniga yangi turdagi avtomashinalar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilishini aytgan edi. Shu jumladan Chevrolet ONIX avtomashinasi ham. Ushbu avtomashinaning taxminiy narxi 9-15 ming AQSh dollar atrofida bo'lishi aytilgan edi. Avtomashinaning xarakteristikasi: kuzov sedan tipida bo'lib, oldi balonlari orqali harakatga keladi. O'rindiq joylari 5 ta. Avtomashinaning uzunligi 1 metr 47 santimetr, eni esa 1 metr 73 santimetr, balandligi 1 metr 47 santimetr. Oldirak bazasi 2.6. Mashina dvigateli va transmissiyasi qanday? Euro 5 standarti asosida bo'lib, ishlab chiqarish quvvati 1196 ga 99 cm². Silindrlar soni qatoriga 3 ta. Maksimal quvvati 89 litr, 116 litr. Eng yuqori tezlik 170-185 ga chiqishi mumkin. 13.2 sekundda 100 km/soatga chiqa oladi. Uzatish korobkasi mexanik va avtomat. Avtomashina 116 vat kuchiga ega. Bagaj sig'imi 469 litr. Avtomobilning og'irligi esa 1 tonna 197 kg. Rul elektrichskiy. Tormoz tizimi diskli va parabandli, ya'ni ABS va diskli. Yoqilg'i sarfi shahar ichida 100 km uchun 8-8.4 litr, aralash holda esa 6 litr tashkil etadi. Chevrolet ONIX mashinasining O'zbekistondagi narxi 9-12 ming AQSh dollarini tashkil etmoqda. Chevrolet ONIX avtomobili Matiz avtomobilining o'rnida ishlab chiqariladi. Bu haqda O'z Avtomotors kompaniyasi direktori vazifasini bajaruvchi Rustam Rajabov ma'lumotlariga tayanib, kompaniyaning Asakadagi zavodidan gazeta O'z xabar berdi. Ushbu rusumdagi avtomobilni ishlab chiqarish uchun uskunalar o'rnatiladi va mashinalar ishlab chiqarish 2022-yil 4-chorak yakunida lokalizatsiya qilinadi. 2021-yil fevral oxirida Chevrolet ONIX'ning birinchi partiyasi sinov uchun Braziliyadan O'zbekistonga Toshkentga olib kelindi. Chevrolet ONIX 2022-yilda ishlab chiqarish boshlanadi. Ungacha ushbu avtomobil $1000 oralig'ida bo'ladi.
O'ylaymizki, Chevrolet ONIX xalqimizga mos ulov bo'ladi degan umiddamiz.